Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hürmetli görürmenler. İstiklal gündəlik xəbərlərimizi görüşünlərini qarşı alımız. Mən Abdullah Yalğun. Programımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzuruna sunumuz. Qınamızda qıtınlar ekranımızda olsun. O'rta Osiyoga qilingan import-eksportda Şərq Türkistan asosiy qismini egallagan. Oldingi 5 oyda ishg'oliyat ostidagi Sharq Turkistondan O'rta Osiyodagi 5 davlatga qilingan import-eksport umumiy qiymati 100 milliard yuandan oshib ketgan. Atalmish Shinjon gazetining bugungi xabarida oldingi 5 oyda Sharq Turkistonning har qaysi chegara eg'izlari orqali O'rta Osiyodagi 5 davlatga qilingan import-eksport umumiy qiymatining 100 milliard yuandan oshganligi bu Xitoyning O'rta Osiyodagi 5 davlatga qilgan import-eksport umumiy qiymatining 39,4% ni egallaganligi qayd qilingan. O'rta Osiyodagi 5 davlatga qilingan import-eksport miqdori yana Sharq Turkistonning tashqi savdo import-eksport umumiy qiymatining 49,5% ni egallagan. Bularning ichida dehqonchilik mahsulotlari muhim nisbatni tashkil qilgan. Xabarda oldingi 5 oyda Sharq Turkistonning har qaysi chegara eg'izlaridagi import-eksport yuk miqdorining o'xshash mazgildagidan oshganligi tilga ilingan. Xitoy Sharq Turkiston xalqiga irqiy qirg'inchilikni davomlashtirayotgan bir vaziyatda majburiy emgak mahsulotlari davomli Osiyo, Yevropa davlatlariga to'salg'usiz oqmoqda. Xususan yaqinqi yillardan buyon Xitoy bilan O'rta Osiyo jumhuriyatlarining munosabati texmi quyuqlashgan bo'lib, navbatda ikkinchi navbatlik Xitoy O'rta Osiyo boshliqlari yig'ini Qozog'istonda o'tkazilmoqda. Yevropa Ittifoqi Xitoy bilan savdo suhbati o'tkazishni rad qildi. Yevropa Ittifoqi ko'p qatimliq savdo suhbatida ilgirlash bo'lmag'achqa Xitoy Yevropa boshliqlari uchrashishidan ilgari Xitoy bilan yuqori darajalik savdo iqtisod suhbati o'tkazishni rad qilgan. Pul muomala vaqt gazetining 17-iyun e'lon qilgan maxsus xabarida qayd qilinishicha, navbatda Xitoy bu suhbatni o'tkazishni umid qilayotgan bo'lsa-mu, ammo Yevropa Ittifoqining qarashicha Xitoy bilan Yevropa Ittifoqining savdo suhbatida mohiyatlik ilgirlash bo'lmagan. Şunu suhbat o'tkazish muvofiq emas deb qaralgan. Xabarda yana Yevropa Ittifoqining bir yuqori darajalik amaldorining so'zi naql keltirilgan bo'lib, u faqat boshliqlar yig'inida ijro qilg'ili bo'ladigan kelishim hosil qilinganda Yevropa Ittifoqi ondan bu suhbatni o'tkazishga qo'shiladi degan. Oldingi mazgillarda Yevropa Ittifoqi bilan Xitoy o'rtasida ko'p qatimliq savdo surkilishi o'tirg'a chiqqan bo'lib, bultur Yevropa Ittifoqi Xitoyning to'kliq avtomobil sanoatining Xitoy rejimining g'oyat zo'r to'liqlama pulidan bahramand bo'layotganligini muayyanlashtirgan va Xitoyning to'kliq avtomobillaridan qo'shimcha tamojni beji olgan edi. Xitoymi buningdan o'ch elish uchun bir qism boj tadbirlarini yo'lga qo'ygan edi. Ahvoldan xabardor kishilarning aytishicha, Xitoyning Amerika prezidenti Trumpning aprelda yo'lga qo'ygan tamojni bejiga qarshi siyrak to'pi eksportini kontrol qilishi Yevropa shirkatlariga ta'sir ko'rsatib, Xitoy bilan Yevropa o'rtasidagi ziddiyatni kuchaytirgan. Navbatda Xitoy savdo ministrligi pul muomala vaqt gazetining savoliga javob qaytarmagan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Go Jakun bo'lsa, tunugungi qarorlik axborot yig'inida Xitoy bilan Yevropaning iqtisod va savdo masalasida fikr almashtirayotganligini, Xitoyning Yevropa Ittifoqi bilan hamkorlashib, yuqori qatlamli suhbat va hamkorlikni kuchaytirishni, Xitoy Yevropa munosabatining muqim taraqqiyotini ilgari surishni xohlaydiganligini da'vo qildi. Xabarlarda ma'lum bo'lishicha, bu yilgi Xitoy Yevropa boshliqlari uchrashishi 24-iyuldan 25-iyulgacha Xitoyning Beijing shahri va Anhui o'lkasida o'tkazildi ekan. Yevropa Ittifoqi raisi masalaning haqiqatan Xitoyda ekanligini bildirdi. Kanadada o'tkazilgan 7 davlat guruhi boshliqlari yig'inida Yevropa Ittifoqi raisi Ursula von der Leyen Xitoyning savdo tengpungsizlik qilmishini tanqid qilib, bu masalada Amerika prezidenti Donald Trumpning to'g'ri ekanligini ta'kidladi. Fransiya agentligining xabarida bildirilishicha, u Xitoyning avtomobil, batareya qatorliq ehtiyojli materiallarga eksport cheklamasi qo'yganligini ayblab, bu nuqtada haqiqatan ig'ir masala mavjud ekanligini, Amerikaning o'z ittifoqdoshlariga o'zaro boj qo'yish emas, balki hamkorlashish orqali Xitoy bilan bo'lgan savdo tengpungsizlik masalasini hal qilishi kerakligini bildirdi. Ursula von der Leyen Xitoyning noto'g'ri savdo qilmishi haqida to'xtalib, Xitoyning butun dunyodagi yasamachilik sohasi va ta'minlash zanjiriga hukmronlik qilish uchun aqliy mulk huquqini qo'g'dashni ojizlashtirish, zo'r miqdorda to'liqlama berish qatorliq vositalarni qo'llanganligini, buning bozor raqobati emas, balki qasddan suiiste'mol qilish ekanligini ta'kidladi.
U so'zda yana Xitoyning siyrak to'pi bozoridagi asosliq ta'minlaguvchiga aylanganligini, Xitoy bu monopollikni so'kbat ko'ziri qilib qolmay, yana qoral sifatida foydalanib, xalqaro sohalardagi raqobatchilarni ojizlashtirishga uringanligini tilga oldi. Va shundaqla har qaysi davlatlarni Xitoyning to'liqlama orqali arzon ishlab chiqarilgan mahsulotlarni Yevropaga to'kma qilib setish qilmishidan ogoh bo'lishga, Xitoyning xom material sohasidagi yetakchi o'rniga taqobil turishga chaqirdi. İsrailiyaning Ironga qaratgan hujumlari davomlashmoqda. İsrailiyaning Ironga qaratgan hujumlari davomlashayotgan bo'lib, Isroiliya qismlari poytaxt Tehronga joylashgan Imom Husayn universitetiga hujum qilgan. Ma'lum bo'lishicha, bu universitet Iron inqilobiy muhofizachilari qismiga tava ekan. Anadolu agentligining xabariga asoslanganda, rayondagi jiddiychilik Isroiliyaning juma kuni Irondagi harbiy va yadro muassasalarini o'z ichiga olgan ko'plagan nuqtalarga havo hujumi qo'zg'ishi bilan texmo avjilib ketgan. Bu hujumlar Tehronning qaytirma hujumga o'tishiga sabab bo'lgan. Isroiliya doiralarining bildirishicha, shu vaqtdan buyon Ironning boshqariladigan bomba hujumlarida kam deganda 24 kishi o'lgan, yuzlagan kishi yaralangan. İran tarafının bildirishicha, İsrailiyaning hujumlarida kam deganda 224 kishi o'lgan, 1000 dan ortiq kishi yaralangan. Lekin bir inson haqlari guruhining chorshanba kuni e'lon qilgan bayonotida bildirilishicha, İsrailiyaning hujumlarida Iran miqyosida kam deganda 585 kishi o'lgan, 1326 kishi yaralangan. İsrailiya 17-iyun e'lon qilingan bayonotida Iranning Xatamul Anbiya markaziy qo'mondonlik shtabining boshliqligiga tayinlangan qo'mondon Ali Shadmanini o'ldirganligini e'lon qilgan. Shadmani Iranning diniy rahbari Ayatullah Ali Xameney tarafidan bu vazifaga texi bir qancha kun ilgari tayinlangan edi. Shadmani o'tgan hafta Isroiliyaning hujumida o'ldirilgan G'ulam Ali Rashidning vazifasini o'tkazib olgan edi. İran tarafı bo'lsa, Shadmanining o'limi to'g'risida hozirgacha hech qanday bayonot e'lon qilmadi. O'rta Sharqqa aloqador xalqaro muhokama yig'ini Istanbulda boshlandi. O'rta Sharqdagi yer shariviy raqobatga aloqador xalqaro muhokama yig'ini Istanbuldagi Boğaziçi universitetida boshlandi. Yig'inda savdo turlarini qaytadan shakllantirish va navbatdagi xalqaro vaziyat muzokara qilinmoqda. Cho'ng davlatlar raqobati va O'rta Sharq savdo yo'llari va turlarini qaytadan sezish temasidagi bu 2 kunlik muhokama yig'inini mazkur universitet Avstraliya Xalqaro tadqiqot va taraqqiyot instituti, Al Jazeera tadqiqot markazi, Anqaradagi siyosat, iqtisod va jamiyat tadqiqoti fondi va Shanxay universiteti Turkiya tadqiqot markazi birlashib uyushtirgan. Yig'inning birinchi kunidagi tunji yig'in bosqichida cho'ng davlatlar raqobati muzokara qilindi ekan. Bundan boshqa savdo yo'llari va Hindiston, Rossiya va Xitoyning xalqaro savdodagi roli qatorliq masalalarning muhokama qilinishi kutilmoqda. Undan boshqa Yevropaning mavqesi va strategik mustaqillik masalalari kun tartibining bir qismini tashkil qiladi ekan. Yig'inning ikkinchi kunida bo'lsa, O'rta Sharqdagi strategik sap tuzash, rayonlik tirishchanliklar va yer shariviy strategiyalar, dunyo va rayondagi o'zgarayotgan to'qinishlar va qatlamli tuzumlar bilan yangidan shakllanayotgan yer shariviy tartib muzokara qilindi ekan. Hurmatli ko'ruvchilarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Atiki programmamizni ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.